Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan mehmonxona ochilib, hurmatli do'stlar, bugun biz Toshkent viloyati Zangiota tumanidagi chorva ot bozoridamiz. Hurmatli do'stlar, bugun 22 noyabr 2020 yil. Har yakshanba kuni bo'ladi ot bozori ham kelaverasizlar. Hurmatli do'stlar, videorolikni shu yerdan olib boramiz, narxlarni aytib o'tamiz sizlarga. Ko'ringlar videoni. Otlarimiz kam chiqqan bo'lsa ham tushirib beramiz, nariyoqda otlar bor. Ko'rsatib o'tamiz. Sizlarni like qilamiz, hurmatli do'stlar, kanalimizga mehmon bo'lsalaring, obuna bo'linglar, videolarimizni hamisha ko'rib turasizlar. Qani, videorolikni boshladik. Bu do'stlar, mana videorolikni boshladik. Otimiz mana ko'rib turganlaringizda ag'ir ot sotilyapti. 25 million so'm narx aytilyapti otimizga mana. Qirg'izistondan keltirilgan ekan, ag'ir ot mana 25 million so'mga. Qiziqqanlardan bo'lsa, nomerlarini so'rab ko'ramiz, bersa qo'ng'iroq qilaverasizlar. Hozir yoshini so'raymiz va nomerini so'raymiz. 25 million aytilyapti aka, savdo qilmadimi? Qancha savdo bo'lyapti, bermayapsiz? 18 ga bermaganmi hozir gap? 18 million so'mga berilmayapti mana, hurmatli do'stlar. Yoshi nechida ayg'irimiz aka? 8 yoshdan o'tgan ekan mana. Hurmatli do'stlar, 8 yoshdan o'tgan ayg'ir ot. Qiziqqanlardan bo'lsa mana ko'rsatib ber, yaqinroq kelib. Mana. Sog'lom ot, boshqacha ot. Ko'rib turganlaringiz, bo'yi ham nocha. Bo'yi 1.60 dan oshadi, menimcha, taxmin aytayapman. Sipta otlardan ko'rib tursizlar, juda boshqacha ot ekan mana. Nomerlarni so'rab ko'ramiz endi mana. Sovuq o'tib ketdi-man bugun, gapni ochib. Ancha ham sovuq. Ko'rib tursizlar, mana qor yog'yapti. Nomeringizni aytmaysizmi aka ish bozoriga? 99lik 827 87 36 nomerlari bo'ladi. Mana hozir savdo bo'lyapti, hurmatli do'stlar, agar sotilib ketmasa bir qo'ng'iroq qilaverasizlar, endi hali qiziqqanlardan bo'lsa. Faqat kunduz kuni qilaverasizlar telefonni. Mana hurmatli do'stlar. Hop, bu yerda mana otimiz ham turibdi. Bu ot kimdan ekan, ko'ramiz. Hurmatli tomoshabinlar, mana tarbiya qilish kerak deyapti egalari. Mana o'zimizni otlardan bo'lsa kerak. Zoti qanaqa edi? Aha. Qorabayir. Qorabayirga qiziqqanlardan bo'lsa Qorabayir deyishyapti mana. Narx qancha? 30 million so'mga mana baho aytilyapti. Qorabayirga qiziqqanlardan bo'lsa orqalaridan ko'rsatib beraman. Qorabayir deyishyapti. O'zlaring bilib olaverasizlar. Mana 30 million so'mga. Yoshi nechida? 3 yashar mana. 3 yasharli otimiz. Mana. Ayg'ir. A? Ayg'ir. Mana ayg'ir otimiz, hurmatli do'stlar. Havoni qarang, sovuqligini bu yerda. Yuvashding, a? Yuvash. Mingani minilaveradi. O'zidan otni bolasi, o'zi tarbiya qilgan. O'zlaring tarbiya qilgansizlar-da. Savdo qilmadimi aka? Qilyapti, hamma har xil. Nechi pul bo'ldi masalan? 17 million. 17 millionga savdo bo'ldi, bermadingiz. Bo'lishi qancha endi aka buni? Bozorda. Endi masalan mo'jal bor-ku. Bozorda. Sotuvchiga qancha pul berdi? Gap yo'q. Hurmatli do'stlar, mana qo'ng'iroq qilib ko'rsangiz, nomerlarni aytasizmi? Sotilib ketib qolsa-chi, aytvorsak. Sotilib ketib qolsa, sotilib ketaveras. Endi qarangyoma, o'zingizga havola yaqin. Nomer tashlamay. Bo'ldi, nomerlari yo'q, hurmatli do'stlar. Vodiydan. Mana hurmatli do'stlar. Hozir bu yerda arqon farqonlarni ham ko'rsatib qo'yaman sizlarga, hozir mana otlarga qiziqqan anaqasidan bo'lsa. Aka, hormanglar. Otlarim. Aka, bir minut vaqtingizni olsam bo'ladi. Bo'lmaydi, men ish savdo qilyapman aka. Bo'ldi, bu yoqdan ko'rsak bo'ladigan joydan. Aka, otni anjomlari qanchadan bo'lyapti? Qaysi biri? Mana unilari 100 dollar aka. Qaysi biri endi 100 dollar? Chap tarafda ikkita. Chap tarafda ikkitasi donasiga 100 dollarmi? Ha? Ha, turibdan orqada. Hurmatli do'stlar, mana donasi 100 dollar ekan. Ko'rsatib qo'ying, yaxshi 100 dollardan. Mana hurmatli do'stlar, 100 dollar narx aytilyapti. To'xim jazliq 100 dollar. Ko'shami? Ko'sha, cho'tki, navatlar. Ko'sha. Bunisi ham 100 dollar, ha? Mana buni sardoroq. Qancha u? 500 ming. Qizil emas, 500 ming so'm. 500 ming so'm aytilyapti. To'qimini o'zi mana. Jazliqi ham 500 ming. Bu yoqda mana egarlar bor mana. Egarlar 1 millionda. Taxta egar, ha? Taxta ham boshqacha egar, ha? Ichida ichida anaqa to'qimalar bor, uzilib ketmasin. Mana uningiz qancha edi, bayaqarang aka?
Bana egeriz. Bunlar 100 dolar da bana. Hurmatli dostlar, bugünkü narxlar mana otlarga xos anaqa egar pegar ana degandek mana narxlarimiz shunday bo'lyapti. Xolmay aka, savdo qilay ketyapti. Mana hurmatli dostlar, 3 yoshli ayg'ir otimiz bu yerda sotilyapti. Mana ko'rib turganlaringizdek abjirgina. Bo'yi 1.50 chiqib qolsa kerak taxminan ko'rib turganlaringizdek. Narxi qancha? 15 million so'm narx aytilyapti otimizga mana. 15 million so'm. Narx aytilyapti. Savdo qilmadimi? Qancha qildi? 10 million so'm qildi, savdo qildi 10 million so'mga mana. 10 million so'mga berilmagan. Hozir nomerlarni so'rab ko'ramiz. Nomerlarni aytmaysizlarmi ko'zlariga? Shart emasmi yo'q nomer? Shart emas, ha nomer. Bo'ldi. Nomerlari yo'q, hurmatli dostlar. Hurmatli dostlar, mana bu yerda otimiz sotilyapti. Zoti Angliya deyapti. 15 million so'm. Ha, aka 15 million so'm aytasizmi? 15 million so'm aytilyapti mana hurmatli do'stlar. Angliyaski otlardan to'g'rimi? Ha. Aka nomer qo'ymaysizmi ishqozlariga aytmaysizmi? Nomeringizni bermaysizmi ishqozlariga? Nomerlari yo'q hurmatli do'stlar. Nomerlari yo'q mana to'g'rimi? Bu yerda mana otimiz akamiz nomerlarni berishadi, qiziqtiradi masalan. Mana hurmatli do'stlar. Aytib olsangiz aka? 94lik 68 648 65 75 nomerlar bo'ladi mana otimizni. Qo'ng'iroq qilib ko'rasizlar bir. Mana kimdan ekanmiz? Hurmatli tomoshabinlar, mana to'ylarga qiziqqanlardan bo'lsa, bu yerda mana to'ychalar sotilyapti. Bahorgi to'ylar ekan. Narxlari qanchadan? 4.5 million. 4.5 million, 5 milliondan mana. 4.5, 5 million so'mdan aytilyapti. Narxlari mana. Bu yerda mana narxlari ham bor. Ishqozlariga nomer qo'ymaysizlarmi aka? 304 17 15. 90 kodi? 98-ning nomerlari bo'ladi akamizni. Qo'ng'iroq qilib ko'rasizlar. Hurmatli do'stlar, bari deyarli otlar tushirib oldim. Savdolaringiz bo'lsa, hammaga omad. Keyingi videorolikcha ko'rishguncha, xayr do'stlar, sog' bo'linglar.